Güzel cemaatı merhamet. Otur bala. Hazır mıyım senge? Buldun mu? Tur bala. Кто мне расскажет стих о лукоморе зуб зеленый? Ну-ка, ба, встал и расскажи. Лука. Садись, два. Ну, прыгай в руку, ты попробуй. Лука, ну... Садись, тебе тоже два. А можно? Давайте попробуем, послушаем душой. В лукоморе дуб зеленый, затает цвет на дубетон, и днем, и ночью год ученый. Ходит... Thank you.
Surxondaryoning haqiqiy mikro mujiti Dilek Baxshi. Bilasizmi, Dilek Baxshi studiyamizga ko'p bora mehmon bo'lganingiz uchun men sizga borib o'zim oke fanat bo'lib qolganman-da. Voy nena. Bilasizmi, bevosita sizga savolga o'tadigan bo'lsak, mana qo'shiqlaringizda yangilik, bir tarbiyaviy ahamiyatga molik bo'lgan familiyalaringizdan bir o'rinni egallagan qo'shiq bormi? Albatta, albatta. Hozirgi aytib beradigan dastonim, hozir jazzlarning ko'pi o'ldim, kuydim, sevaman degan qo'shiqlarni ko'p aytishadi, lekin ma'noli qo'shiqlar qolib ketyapti-da. Mana shu yerda o'tirgan ba'zi bir qizlar va yigitlarga sizga maslahat bergan bo'lamiz, tinglaysiz. Marhaba, ayera. Deyimke kimekler deyip aytkiler kiledi. Eğer kızıge getirsek cigit gelip problem atledi. Karıcım boru toş gelip ben deyip koyadı. On iki de gittiysek turgancaydı cip koyadı. Verdiniz. Albatta rahmat. Umuman yangi qo'shig'ingiz bormi? Bu baqir bilan faqat sifatda. Yangi qo'shig'ingiz bo'lsa, iltimos kutib qolamiz. Yangi qo'shig'imdan hozir oxirgi shilagini aytib beramiz. Yangi qo'shig'im mani, jo'q problema, mutqali, yesangi qasamati, surhat bayadir, surhat. Gapiyo san'atingizga besh ketganmiz, lekin hozir bitta muammo bor. Hech kim yoshlardan baxshilik san'atiga e'tibor bermaydi, qiziqmaydi. Qiziqadigan ashulalar mana bizda, hozir bittasini ijro etib beramiz, jarsat qiziqadi. Qani bitta eshitilmaymi bo'lsa? Bu yılların içinde bize goh mağlup bulduk, goh galip bulduk. Lekin bizi bir tanesine düşündük. Bana şu yerde, Cahangir dostumdik, Şükrullah kemdik, Zahir kemdik, Alım Hoca dik, Alım Ekem dik, bana bu Mahmud Ekem ne deyik ustazlarımız var eken. Kurnaklar ve zükkalar bundan da yüksek seviyelerini götürürdü, Kuda Fahresi. Rakiblarimizni sizlarga bir narsani aytib qo'ymoqchimiz. Biz bu gapni ba'zi bizga yaxshi bo'lsin deb gapirayotganimiz yo'q. Dizayn nimaga erishgan bo'lsa, o'zining yigitlari, Sadilla Abdurahmon Qobil mana shu yerdagi bolalar deb o'zini yuksak mehnati bilan erishgan. Lekin hurmatli hakamlar, bunaqa gaplardan keyin men pas-pas qo'yishga kelardim.